Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Har avtomobil moy alishtirganda havo filtrlarini, salon filtrlarini alishtiraman degan akalarimiz shu fikrimiz noto'g'rida, sababi mana shu mashinamiz ham 10 ming kilometrda, 10 ming nami qanchada? 10 ming. 10 ming kilometrda avtomobil moylari alishadi. Kiloring, kiloring, ishingiz kiloring. 10 mingda alishadi mana filtrni qaranglar. O filtre. Onu kalıyor. Onu kalıyor. 10 binge yetip barış. Wow. Güzel yok mu? 10 bin geçe o filtre yaramaydı. Sebebi çay. Bana. Çay, tozon. Şunu sabige. Avtomobilni moyni 10 ming kilometrda alishtirishinglar mumkin, lekin mana filtrlarimiz akalar javob bermaydi. 5 ming kilometrda, iloji bo'lsa 4 ming kilometrda motorni havo filtrini alishtirib tursanglar yaxshi bo'ladi. Endi moylarimiz, avtomobillarimiz 10 ming kilometrgacha bemalol javob berishi mumkin. Lekin havo filtrini mana ko'rdinglar, hozir bolalar alishtiryapti avtomobillarini. To'g'rimi mana? Xudo xolasa Lekiga havo filtr javob bermagan. Mashina benzin. Qaranglar. Avtomobilni ham hamma biladigan odam buyuyapti. Hamma taniydigan, hamma biladigan, hamma taniydigan, hamma qiziqadigan moy. Shunaqa gaplar. Qimmat avtomobil, qimmat moyni quyib turib 10 ming kilometrda filtrlari bilan alishtirayotgan akalar havo filtrini, motorni filtrini ertaroq alishtiringlar, mana sababi uni ahvol juda og'ir. Hali bunni tutib qolgan odamga o'xshab yurish mumkin-da mashinada. Shunaqa gaplar, sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etaveringlar.